Yevropa gaz har doimgidek avjida. Mana, do'stlar, ishlar davom etmoqda. Ulug'bek akamiz легировка da, ustalar Assalomu alaykum. Dangir dungir ketyapti. Assalomu Assalomu alaykum. alaykum. Ulug'bek og'a, qandaysiz? Charchamayapsizmi? Allohga shukur, charchamayapsiz. Siz bilan Ulug'bek aka, Yevropa gazda nima gaplar? Yevropa gaz ish avjida. Avjida har doim. Har doimdek. Bizda Gap ham yo'q. sifatli va original запчасть lar Gap qo'yiladi. yo'q, ko'z tegmasin, ish hech qayerda bunaqangi odam kelmaydi, bilasizmi? To'g'ri. Sababi nima desangiz endi? Halollik birinchi o'rin. Halollikdan birinchi o'rin. Xalq o'zi topib topib kelaveradi. Topib kelaveradi. Gap yo'q. Do'stlar, mashinalar ko'p, mana har xilidan kelgan, qo'ldan kelgancha hozir narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Avvalambor barchangizga assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Kamoliddin uz sizlar bilan har doimgidek. Like, подписка esdan chiqmasin. Biz nomimizdan kelganlarga har doimgidek Tagidan chopamiz. Tagidan chopamiz. Qani, 75 dan boshlaylik mana. Surxondaryo. Surxondaryodan kelibdi. Erinmay akamiz mana metanlarni o'rnatgan, do'stlar. Yangi Keling, bir o'tiramiz. ko'ramiz. Nimalar bo'lgan, nima ishlar bo'lgan. Mana.